Mana bu tasvirlar do'kon ichiga o'rnatilgan kameraga muhrlangan. Gap shundaki 1970-yilda Samarqand viloyatida tug'ilgan Rustam ismli shaxs muqaddam O'zbekiston Respublikasi jinoyat kodeksining bir nechta moddalari bilan sudlanib jazo olgan bo'lsa-da, ozodlikni qadrga yetmay, o'zining hamtovoqlari bilan Olmazor tumani Chaqishmon Beruniy ko'chalari kesishmasida joylashgan tamaki mahsulotlari do'koniga g'ayriqonuniy usulda kirib, o'g'irlik jinoyatini sodir etishgan. Olib borilgan tezkor tergov harakatlari davomida ushbu jinoyatni Samarqand viloyatida yashovchi Rustam Bahodir va Shodir ismli shaxslar sodir etganligi aniqlandi. Voqea joyiga sudlik bilan yetib borgan tezkor tergov guruhining aniqlashicha, jinoyatga qo'l urgan shaxslar do'kondan 46 million so'mdan ortiq tamaki mahsulotlarini olib chiqib ketishgan. Siz tasvirda ko'rib turgan asboblar yordamida devorni buzishga muvaffaq bo'lishgan. 7 yil 3 oyga ozodlikdan mahrum bo'lib, jazoni 47-chi muassasada o'tib, 2018 jazolarni yengillashtirish anuziga kolonkaga chiqib, kolonkadan 2019 yil prosentga chiqqanman avgust oyida. Shundan 2021 yilgacha to'lab kelganman atida prosent 20%. Toshkentga ishga keldim. Shunda Shodir bilan ishladik. Sergeli tarafta kasaga tushdik. Yana ish olgani, odam ko'p ekan, ish olmadi, charchadi. Shu tashqarida so'm sonlar bor edi. Ustaxonani sigaret sotadigan yerda oldi. Shiga ko'zim tushib, ichkaridan sigaret olib chiqib, olib kirib, odamlar ko'rib, shu orqalariga, orqa tarafga o'tganda, eshigiga turgan ekan, taxtali eshik. Eshikdan xayolimga shu eshikni buzib kirish iloji borligini qandaydir keldilar. Birgalikda Shodir uchamiz Yangiobodga borib, armat montirovka oldik ikkita. Kirib, Bahodirga qarab turdi, men o'zim ishni ochaman dedim, o'zim kishim yetmadi. So'ng Bahodir chaqirdim, ikkalalashib, ikkalasi eshitdi. Ichkariga biz kirsak, sigaretxonamiz atrofdagi mebel ustaxonalardan siqiladi ekan. Shaqa kirib qoldik bizlar. O'rtada ikkovi o'rtasida despidan devor qilingan ekan, despidan. Qo'limizdagi mantrab uch qo'r ekan, shu bilan endi qilib tishcha ochdik, shuni kirib sindirib katta qilib odam kiradigan darajada qilib ochib oldik. O'g'irlik jinoyatini sodir etgan shaxslar Samarqand viloyatiga qochib ketganligi aniqlandi. Shundan so'ng JQB xodimlari tomonidan Samarqand viloyatiga borilib, qo'lga olindi. Olmazor tumani IIB tergov bo'limiga topshirildi. Pirashki yeb o'tirgan joyimizda ko'rsatyapti sigaretxonani. Mana sigaret ursak qarzim ko'p ekan, yordam qilsang. Meni ham ozmincha qarzim bor edi. O'shanga men ham keyin xo'p deb qo'ydim. Qanday bo'lar ekan dedim. Yaxshi bo'lib ketadi, hech qilmaydi dedi. Hech kim bilmaydi dedi. Sigaretlar olib chiqyapsiz tagin. Tashqariga olib chiqib, Kobalt mashinasiga ortayapsizdan Rustam akamni jo'natib yuboryapsiz sigaret bilan Kobalt mashinasida. Bizlar Shodir ikkalamiz Spark mashinasida ketyapmiz. Sobir Rahimga boryapmiz. Sobir Rahim jentraga o'tiryapmiz tagin. Uchalamizsan, zakaz qilib ketyapmiz. Samarqandga, Ishtixonga. Men chiqyapman, kinin topyapman. Keyin qaytib kelyapman. Ustam akam ikkalamiz sigaretlar olib chiqib sotyapmiz. Qancha sotdik? 14 millionga sotganmiz. 7 million bo'lishib olganmiz. Ozgina pich qarzim ham bor edi, u Ustam akamni ham qarzi bor ekan. Qolgan ishida jinoyatni bilardingmi? Jinoyatligini bilardim. Bilib turib qildingiz, to'g'rimi? Nega shu sportkani 5 nafar farzandingiz ota-onalar bormi? Bor. Nega o'shanda o'z oldingizga kelmadingiz? Menga ma pushaymonman men bir adashdim. Tosh borib urib ko'zi ochiladi dedi-ki, men mana shu narsadan endi qattiq pushaymon bo'layapman ish qilgan ishimdan. Nega birinchi ochiladi o'zi? Lekin qattiq afsuslanaman, kechirishlarini so'rayman, yengilroq jazo berishini so'rayman. Bayoq 50 dan oshdik, 51 ga kiryapman. Mazkur holat yuzasidan ushbu shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-chi modda 2-chi qismi B, V, G bandlari hamda 169-chi modda 3-chi qismi A bandi bilan ayb e'lon qilinib, ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan. Hozirda tergov harakatlari davom etmoqda. Jinoyat sodir etgan shaxs ertami kechmi baribir topiladi. Arzimagan moddiy boylik panjara ortida o'tirishga arzimasa kerak. Xulosa o'zingizdan.